Hammaga salom. Sizlar bilan Sa'dullo Abdullayev va bu endi tushunarli loyihasi Asno platformasidan. Va biz bugun Beeline kompaniyasiga kelib, Beeline'ni digital yo'nalishni rahbari bilan gaplashamiz va hayron bo'lasiz, lekin Beeline bu shunchaki mobil tarmoqni ta'minlab beradigan kompaniya emas. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Bitta tanishtirib yuborsangiz, rahmat. Mening ismim Abdulaziz Mansurov. Yoshim 32 da. Beeline O'zbekiston kompaniyasini digital rahbariman. Aka, bizga bu Asno platformasi yoshlar uchun yo'naltirilgan. Ya'ni hali o'zini karyerasini tanlamagan, hali o'zini yo'lini topmagan yoshlar uchun va ularga har xil kompaniyalar haqida ko'rsatuvlar qilib beramiz. Siz Beeline endi albatta hamma biladi, lekin sizni so'zingiz bilan, balki chuqurroq ta'rif bilan Beeline nima kompaniya ekanligini aytib bersangiz. Albatta. Rahmat. Ko'pchilik o'zi Beeline kompaniyasini o'sha mobil aloqa operatori sifatida taniydi, biladi. Bu brendimiz 2006-yildan beri o'sha O'zbekiston bozorida ishlab keladi. Lekin hozirda Beeline o'zini strategiyasiga ega, ya'ni bu AI 1440 degan strategiya, o'sha sun'iy intellekt 1440, ya'ni 1440 bu 1440 minut daqiqa o'sha insonni bir kun mobaynida daqiqalar soni. Shu bilan birgalikda biz o'zimizda digital направленияni yangilab boryapmiz. Shuni hisobiga biz yangi proyektlar zapuskayapmiz. Bulardan masalan Hambi, Kinom ilovalari, undan tashqari bizning Oqsa brendimiz bor. Ko'ngilochar proyektlarimiz bor. Shuning uchun hozirda Beeline O'zbekiston kompaniyasi nafaqat bu ya'ni mobil aloqa operatori, ya'ni undan ham kengroq, ya'ni katta IT o'yinchi, o'sha bozordagi katta IT o'yinchi hisoblanadi. Hozirda bizda masalan 2000 dan ortiq xodimlarimiz bor. Undan 150 ga yaqin ya'ni dasturchilar bilan jihozlangan mana ofisimizda o'tiribdi xodimlarimiz mavjud. Bizning shtab-kvartira Dubayda joylashgan. Vion kompaniyasi gruppa miqyosida oladigan bo'lsak 200 millionga yaqin mijozlarga xizmat ko'rsatishadi. Mana AI dedingiz, AI qanday qo'llanilyapti hozir? AI biza o'sha o'zimizning proyektlarimizda bu har bitta o'sha Hambi bo'lsin, Kino masalan, Kino miqyosida olib man sizga misol keltirib berishim mumkin. Har xil kontentlar bor, odamlar ko'radi. Kimdir komediyani yaxshi ko'radi, kimdir masalan boyevik ko'rishi mumkin. Shunga o'xshab turib, siz ko'rgan kontentga moslab turib sizga tayyor kunlik masalan kinolarni taqdim etadi. O'sha sizni xohishlaringizga asoslangan holda kinolarni tanlashingiz mumkin bo'ladi. Xuddi shunaqa hozir boshqa musiqa platformasi ustida ishlayapmiz. O'sha bizda machine learning odamlarimiz bor, atdельно o'rganishyapti. Eshitgan musiqa, yoqqan, like bosgan musiqalaringizga bog'lanib turib, sizga maxsus treklarni taqdim etadi. Undan tashqari bizda hozir o'sha B-Market degan yana proyektimiz ham bor. Biz o'tda o'sha telefonlar, ya'ni marketplace hisoblanadi. O'tda ham boshqa saytlardan narxlarni solishtirib, bizning mijozlarga eng qulay narxni taqdim etamiz. Mana senga eng qulay narx, masalan, Vivo telefonimi yoki Samsung telefoni, mana senga eng qulay narx. Buni sen mana shu saytdan sotib olishing mumkin yoki bizning saytdan sotib olishing mumkin. Zo'r. Ya'ni mana hozir bekorga so'ramadim, chunki Beeline nafaqat mobil aloqa, bu yana ko'plab narsalar. Shunaqa. Mana 2000 ta xodim dedingiz. Bizani qiziqtiradigan narsa mana xodimlarni ishga qabul qilayotganingizda nomzodlarning nimasiga e'tibor berasizlar? Ya'ni qanaqa qobiliyatlariga, qanaqa qadriyatlariga e'tibor berasizlar? Har bitta yo'nalishni o'ziga yarasha talablari bor. Bizning yo'nalish, ya'ni digital yo'nalishga yo'l tutadigan bo'lsak, bu ko'proq o'sha bizning qadriyatlarimizga to'g'ri keladigan insonlardan kelib chiqamiz. Hozir o'sha tushuncha bor, hard skill, soft skill degan tushunchalarimiz bor. Biza ko'proq fokusi mana endi shuncha yildan beri men Beeline kompaniyasida 12 yildan beri ishlayman. Endi tajribam shuni ko'rsatyaptiki, o'sha soft skilllarga ko'proq qarayapmiz. O'sha kommunikatsion skilllari
adaptatsiya bo'lib ketishi, kompaniya qadriyatlariga to'g'ri kelishiga inobatga olib turib xodimlarni olyapmiz. Chunki hard skilllar tomonidan biz bu yerda уже komanda bilan sekin-sekin uni rivojlantirib boramiz. Chunki bizda o'sha o'zinglar o'rgatasiz. Albatta, kompaniyani nomidan, masalan, Coursera har xil platformalar bor, onlayn platforma, ularga dostуп beriladi, ochiq bemalol o'rganib, rivojlantirish. Undan tashqari bizda senior razработчикларimiz bor, ya'ni dasturchilarimiz, ular ham masalan middle yo junior etapdan kelgan bolalarni уровенini oshirib borishadi. Bo'lmasa mana bunday savol. Bizning ko'p studentlar ko'rishadi. Masalan, studentlar uchun yoki hali mana o'qishdan endi chiqqan nomzodlar uchun qanaqadir stajirovka ish joylari mavjudmi? Ha, albatta mavjud. Bu yo'nalishda bizda tretий поколение degan o'zi dastur bor, Beeline ichida ancha yildan beri mavjud. Hozir nima sizga aytishim mumkin, bizda o'sha stajyor bo'lib kelgan xodim, Omon Ismoilov degan xodimimiz bor. U hozirda o'sha Hambi platforma, ya'ni katta 3,5 millionga ega, aktiv yuzerga ega, 10 milliondan ortiq registratsiyadan o'tgan bazasiga ega bo'lgan platformaning rahbari hisoblanadi. Bu juda katta yutuq. U ham shu stajyor bo'lib kelib 10 yil oldin hozirda o'sha rahbar lavozimda ishlayapti. Meni o'zim ham masalan call centerdan chiqqanman. Bu ish joyim, birinchi ishga kirgan joyim call center bo'lgan. Shuning uchun studentlarga o'sish ma'nosida qaraganda imkoniyatlar juda keng. Stajirovkamiz bor, har yili qabul qilinadi. Undan tashqari bizning xodimlar o'sha institutlarga, o'sha demak o'quv tashkilotlariga borib, ular master klasslar o'tib, shu qanaqa programmalar borligi, nimaga o'tishi, qaysi yo'nalishlar borligini hammasini aytib tushuntirib o'tishadi. Shu orqali keyin qiziqqan studentlar keladi. Undan tashqari biz masalan razработчикларni, ya'ni o'sha dasturchilarni qidirganimizda ham biz o'sha o'zimiz ham universitetga boramiz, o'rganib turib, qaysi yo'nalishni o'rganyapsizlar ko'proq, masalan Pythonmi yoki boshqa yo'nalishmi, qaysi backend, frontend tomonidan qaysi dastur tilini ko'proq o'rgatyapsizlar deb turib, biz ham o'zimizning strategiyani o'shanga moslab ketaveramiz. Mana masalan studentlar borki, ular oliy ta'lim yurtlarida o'qishmaydi, lekin masalan kurslarga borishadi, qobiliyati bor, talanti bor. Shu masalan diplomga ega bo'lmagan odamlarni ham stajirovkaga olasizlarmi? Diplom o'zi muhim, kerak yo'nalish, diplom kerak deymiz, lekin yana boya aytganimdek, o'sha yo'nalishga bog'liq. Agar biznes yo'nalishi bo'lsa, albatta o'sha ko'proq marketing yoki boshqa yo'nalishlarimizda diplomga qaraladi. Bizning yo'nalishda, masalan, raqamlashtirish, digital yo'nalishda dasturchilarda biz уже diplom qaramayapmiz, chunki birinchidan ko'pchilik o'zi rivojlangan, o'zini o'zi rivojlantirgan ekspertlar ko'payyapti hozir rinokda. Ikkinchi navbatdan o'quv kurslari juda hozir rivojlandi. O'zbekistonda masalan 2 yillik, 1 yillik u ham masalan universitetda уровенini beradigan o'qish darajasida, lekin o'sha diplom bermaydi, ammo sertifikati bor. Shuning uchun biz dasturchilarni olayotganda umuman diplomga qaramaymiz. O'sha bilimi bo'lsa, bizning o'sha onlayn testirovanyamiz bor, o'shandan o'tishsa suhbat mobaynida shunda ishga qabul qilamiz. Zo'r. Mana biz o'zi syomkaga kelgan paytimizda ahamiyat berdim. Bolalar nastroyka qilayotgan paytda xodimlar bir-biri bilan hazillashib, kulib, hamma bir-biri bilan o'rtoq bo'lib yurishibdi. Ya'ni do'stona muhit bor. Albatta. Mana shu do'stona muhitni qanday qilib yaratgansizlar va qanday qilib saqlab turasizlar? Bu o'zi avvalambor o'sha tepadan top of ton deydi-yu, tepadan tushib keladi. Ya'ni biz o'sha korporativ qadriyat, bu yerda bizda o'zi kompaniya o'sha HR tomonidan bayramlar juda ko'p organizatsiya qilishadi. O'sha endi O'zbekistonda ham o'zi bayramlarimiz ko'p. Navro'z bayrami bor, Yangi yil bayramimiz bor. Undan tashqari davlat qandaydir bayramlari bor, bolalar kuni bor, kompaniyani tug'ilgan kuni bor. Bolalar kuniga ham dam olasizlar. Bolalar kuniga ham dam olamiz, chunki o'sha istirohat bog'lariga har xil vaucherlar berishadi. Hamma kompaniya oilaviy yig'ilib, hamma boradi. Shunda o'sha networking o'sishni boshlaydi. Hamma bir-birini tanib, yaxshi bilib, o'sha nima deydi?
aloqa взаимодействие yanada yaxshilanadi. Undan tashqari biz o'zimiz ham masalan direksiyamiz ichida juda ham yaxshi o'zimizning an'analarimiz bor. Bu bolalar bilan masalan futbol o'ynab turamiz. Mana shu 200 metr narida maktab bor va stadionga chiqib futbol o'ynaymiz. Undan tashqari bizda mana bitta game roomimiz bor, PlayStationlarimiz bor. Bolalar o'zini ichki chempionatlarini o'tkazib turishadi. Undan tashqari o'sha dam olish kunlari yoki uzun o'sha kanikulla berilgan payt toqqa chiqish bolalar bilan o'sha manzaralarda dam olib kelish, o'sha miyani dam oltirish, shunaqa ishlarni ham praktikovat qilamiz. Juda yaxshi. Bolalar o'sha komandalar ham o'zi aktiv, o'zligi xohlab inisiativalarni o'zining qo'liga olib ketdik bilan bolalar borib dam olishadi. Shuning uchun shu jihada aytishim mumkin, bizning kompaniyada unaqa nima desam, hammada do'stona munosabat, o'sha bir-birini hamma xabar olib, bilib, nima gap, nima so'z. Shuning uchun menimcha biz bu yo'nalishda yaxshi yutuqqa erishganmiz deb o'ylayman. Zo'r. Endi bitta makro savol bermoqchiman. Mana kompaniyani rahbarisiz, sizga juda ham to'g'ri keladi bu savol. Ya'ni faqat siz bunga javob bera olsangiz kerak. Beeline kelajakda mana HR bo'yicha va o'zi kompaniyani vazifalari bo'yicha, maqsadlari bo'yicha nimalarni ko'zlamoqda? Ya'ni qanaqa zo'r yangiliklar bizani kutyapti kompaniya tarafdan? O'zi bizada HR yo'nalishi bu bitta P&O degan yo'nalishimizning ichiga kirib ketadi, o'sha People and Organization degan. Bu yerda nima desamki, global yondashuv qilingan. Mana buni natijalarini hozir ham ko'rib turibmiz. Masalan, Beeline 2024-yil o'sha Top Employer degan katta nufuzli bir daraja belgilovchi status bor, shunga erishdi. O'sha qilayotgan ishlarni ko'rib turib, buni ham podborkalari bor. Hozirda aytmoqchi bo'lsam, o'sha maxsus strategiyasi bor. Shu strategiyaga asosan rivojlanib borishmoqda. U yerda endi hozir misol qilib aytadigan bo'lsak, o'sha xodimlarga maksimal komfort sharoitlarni yaratib bergan holda rivojlantirish, shu eng yaxshi ish yo'llarini yaratish, shunaqa sovrinlarni undan ham ko'proq ega bo'lib va ko'chadan kelayotgan kandidatlar uchun o'sha kirish imkoniyatini yaratib berish. Mana kompaniya tarafdan-chi, ya'ni foydalanuvchilar uchun qanaqa zo'r yangiliklar kutyapti bizani? Foydalanuvchilar uchun yangiliklar juda ham ko'p. Bu aytib o'tishim mumkin, masalan, hozir bizada katta yutuqlarimizdan oq platformamizda 1,5 milliondan ortiq yuzerga ega bo'ldik. U yerda juda kuchli rozыгрышlar qilyapmiz, juda yaxshi условиyalar beryapmiz. Undan tashqari Hambi degan ilovamizda hozir mana u yerda ham rozыгрышlar qilyapmiz. Ichida Hambi Fortuna rozыгрышlarimiz bor. Undan tashqari biz hozir Hambini ichida bu super app qildik. Uni ichida siz sug'urta qilishingiz mumkin, avtomobilingizni ko'rib turishingiz mumkin. Undan tashqari Hambi Davo degan servis yo'lga qo'ydik. Bu yerda siz onlayn meditsinadan nima deydi, rekomendatsiya olishingiz mumkin bo'ladi. Qanaqa? Haqiqiy vrach O'zbekistonniki bor, bizada vrachlar Qozog'istonniki, Rossiyani vrachlari bor. Ular bilan suhbatlashib, o'zingiz masalan qandaydir kasal o'zingiz yomon his qilyapsiz yoki oila a'zolaringiz kimda yomon bo'lsa, siz o'sha platforma orqali onlayn vrach bilan ulanib turib, har xil maslahatlar olishingiz mumkin. O'sha analizni topshirib turib, analizingizni ham yuborsangiz bo'ladi. Nimaga bu o'zi proyekt muhim? Chunki aytib o'tishim mumkin, bizada mana ko'p qishloqlarimiz bor, chetroq rayonlarimiz bor. U yerda masalan vrachlar hammaga oson emas, shahar markaziga kelib vrachga uchrashib, o'chirtda turib juda noqulay bo'ladi. Shuning uchun shularni hisobga olib turib shunaqa servis zapus qildi. Endi bu O'zbekiston bozorida birinchi bo'lib yo'naltirdi bunga investitsiyalarni. Hozirda ishlayapti xizmat. Foydalanishingiz mumkin, maslahat beraman. Masalan, agar O'zbekistondagi vrachlarni konsultatsiyasidan qoniqmayotgan bo'lsangiz, o'sha chetga, ya'ni boshqa davlatlarning ham vrachlaridan maslahat olishingiz mumkin bo'ladi. O'sha double check qilib tekshirib olsangiz bo'ladi. Billboardda ko'rdim, O'zbekistondagi birinchi super app degan. Shunaqa. Aynan shu. Hambi deb yozilmaganda, shu gap o'zi edi.
O'zbekistondagi birinchi super app. Kim ekan deb ketadi. Aynan shunaqa. Hambi nomini ham o'zi ma'nosi bor. Hammasi bittada deganda, hammasi bitta. Shu qisqartirib turib Hambi nomini qo'ydik. Kelajakda buni biz hozir rivojlantiryapmiz. Ichida finanslar ham bor. Masalan, pul o'tkazish 50 milliongacha foizsiz pul o'tkazish imkoniyatlari bor. Undan tashqari biz hozir yangi yo'nalishlarni rivojlantiryapmiz. Shu homiylar bilan, boshqa bizning partnyorlar bilan. Kuzatib boringlar, yangiliklar juda ko'p bo'ladi Hambi tomonidan ham. Undan tashqari bizda o'sha aytganimdek B-Market proyektimizda hozir aksiya qilyapmiz. Maxsus taklifimiz bor. Telefon sotib olsangiz soat qo'shib beriladi. Shunaqa aksiyalar bor. Har doim yangilik kiritib borishga harakat qilyapmiz bu yo'nalishda ham. Undan tashqari Kinom platformamizda hozirda Setantaga bepul, masalan, yanvar oyiga ham hozir ko'rish imkoniyatini beryapmiz. Bepul ko'rish imkoniyati va Xudo xolasa 311-UFC kartasi bo'ladi. Unda mashhur o'sha jangchilar tushadi. Bemalol trafik sarflamasdan, himoyalangan kачествоda yaxshi sifat bilan ko'rib, bemalol maza qilib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Yaqin orada yana yangi proyektlarimiz ham zapusk bo'ladi. Mana yanvar oyida zapusk bo'ladigan proyektlarimizdan ketdik degan proyektimizni aytishimiz mumkin. Bu aviabiletlar sotib olish, turlar sotib olish imkoniyatini beruvchi xizmat bo'ladi. Narxlari hozirda biz solishtirib ko'ryapmiz. O'sha O'zbekistonda eng arzon narxlar kelib chiqyapti. Hozirda MVP sifatida ishlayapti. Uje 40 dan ortiq biletlarni sotishga muvaffaq bo'ldik. Va yaqin orada o'sha musiqa platformamiz ham chiqadi. Bularni hammasini Hambining ichida ishlatsa bo'ladimi? Yoki hammasi alohida-alohidami? Hammasini Hambining ichida ishlatsa bo'ladi. Shunda alohida ham ishlatsa bo'ladi. Hambining ichida ham ishlatsa bo'ladi, albatta. Ya'ni pul ham o'tkazsa bo'ladi, bilet ham qidirsa bo'ladi, kino ham ko'rsa bo'ladi. Rostdan ham super app. Men faqat Xitoyda ko'rganman. Shunaqa. Abdulaziz aka, kattakon rahmat. Rosa insight oldim o'zim uchun. Masalan, Beeline haligi bu har xil brendlarga bo'lingan-ku, ya'ni Hambini ko'rsangiz ranglar boshqacha bo'lgani uchun masalan Beelineniki deb o'ylamaysiz boshida, lekin hozir aytib berganingizdan keyin tushuntirmanki, juda ham multi tarmoqli bo'lib ketibsizlar. Shunaqa. Sizlarga omad, siz bergan ma'lumot uchun katta rahmat. Va agarda bu kim yoshlarimiz, ya'ni tomoshabinlarimiz agarda stajirovkaga kelmoqchi bo'lsa, qayerga murojaat qilishsin? Xo'p, avvalambor sizga rahmat, Sadullah aka, kelganingiz uchun. Bizga ham juda xursand bo'ldik. Undan tashqari siz aytganingizdek, Beeline bu hozirgi ilovalarimiz faqat Beeline mijozlari uchun emas, butun O'zbekiston mijozlari uchun. Biz o'sha Beeline degan chegaradan chiqib o'tdik. Demak, biz o'sha xizmatlar yaratyapmiz ham bu har bitta O'zbekiston fuqarosi uchun manfaatli xizmat bo'lishi kerak. Shuning uchun har bitta O'zbekiston fuqarosi uchun mo'ljallangan, bemalol kirib foydalanishingiz mumkin. Hammasi sizlarga ma'qul bo'ladigan umiddaman. Feedbacklaringizni qoldirsanglar bo'ladi. Stajirovka bo'yicha bizani yozib qoldiramiz, maxsus o'sha saytimiz, ya'ni sayt emas, anaqamiz bor, pochtamiz bor, u yoqqa yuborishligi mumkin bo'ladi. Qiziqqan insonlar stajirovkaga kelish uchun, masalan, o'zi qiziqqan yo'nalishi bo'yicha o'sha formalari bor, hammasini tushuntirib, silka orqali berishimiz mumkin bo'ladi. Videoni ostida qoldirib ketamiz. Xo'p, biz bugun Beeline juda ham keng tarmoqli, multi tarmoqli, aytganimdek, faqatgina mobil aloqani ta'minlab beradigan kompaniya emasligini tushunib oldik. Men o'zim ham hayron bo'ldim. Shuncha qiziq va multi narsalarni qilishlikdan. Shuning uchun agarda siz Beeline'ga stajyorlikka kirmoqchi bo'lsangiz, ularning pochtasini videoning ostida qoldirib ketganmiz. Agarda o'zingizni hard skilllaringizni upgrade qilmoqchi bo'lsangiz, Asnov platformasida siz uchun maxsus kurslar mavjud. Ularni havolasini ham videoda topsangiz bo'ladi. Agarda bu video qiziq bo'lgan bo'lsa, albatta bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Hali juda ham ko'p videolar bo'ladi. Juda ham ko'plab mutaxassislar va kompaniyalarga boramiz va ularni nima ish qilishini, qanaqa ish qilishini, xullas kelajagingizda juda ham kerak bo'ladigan ma'lumotlarni olib beramiz.